Assalomu alaykum azizlar E'lon. Men Rustam va Rahimaxon o'z hunarim va iste'dodimni bo'lishish uchun to'quvchilikni o'rgatuvchi kurslarimni aprel oyi boshidan onlayn shaklda boshlamoqchiman. Dars tartibi shanba va yakshanbadan tashqari har kuni kelishilgan vaqtda o'tkaziladi. Oylik to'lov 200 ming so'm. Bonu Collection Mohir qo'llar bu mani YouTube, Instagram, Telegram kanallarim. Darslar davomida barcha turdagi sumkalar, fasonlar o'rgatiladi. Ekranlaringizda ko'rib turgan chiroyli, ajib, nafis sumkalar, bular barchasi to'qilgan sumkalar hisoblanadi. To'qilgan sumkalarni oddiygina shunchaki to'qilmaydi, mehr bilan, iste'dod bilan, go'zallik bilan to'qiladi albatta. Bu e'lonimni ko'rib, to'qishga bo'lgan qiziqishi ortganlar, to'quvchilikni boshlamoqchilar albatta murojaat qilinglar. O'z hunaringiz orqali ro'zg'orda ishlatiladigan turli ko'rinishdagi to'qilgan anjomlarni ham kashf etsa bo'ladi azizlar. Bir tasavvur qilib ko'ring-a. Bu anjomlar o'z uyingizda va eng qizig'i o'z qo'lingizda to'qib ishlatishga mo'ljallagan anjomlaringiz bo'lsa, qanaqa chiroyli manzara, qanaqa go'zal manzara. Va albatta o'z mehringiz qo'shilgan bularga. To'quvchilik deganda eng birinchi navbatda ko'z oldimizga keladigani bu shapka sharflar to'qishdir. Tasavvuringizni kengaytiring azizlar. Bolalaringiz o'z qo'lingizda to'qilgan shapka sharflarni kiyib o'ynab yurishibdi. Bu qanaqangi mazza, bu qanaqangi rohat albatta. Darslar davomida master klass darslarini o'tmoqchiman. Ularga eng birinchi master klass darsimga lyulka naburini o'rgatmoqchiman albatta. Ekranlaringizda ko'rib turgan har bir lyulkalar, korzinkalar, bularni barchasini darslar davomida birma-bir o'rganib borasiz azizlar. Ekranlaringizda ko'rib turgan rang-barang, bejirim, sifatli va eng albatta qulay organizerlarni o'rganib, to'qib, o'z uyingizda foydalanasiz azizlar. To'quvchilik go'zallikka oshno kasb hisoblanadi. Siz ko'rib turgan bu barcha go'zalliklar qo'l mehnati azizlar. Siz bu nafis qo'llaringiz bilan nimalarni bunyod eta olasiz azizlar? Bir qarang-a, uyingizni ko'rkini, go'zalligini kashf qila olasiz. Dasturxoningizni ko'rkini kashf qila olasiz. Devorlaringizga osiladigan dekorlar yarata olasiz azizlar. Stulchiklaringizni ham antiqa bezata olasiz. Tasavvur qiling. Sizni bu nafis qo'llaringiz dunyoni go'zalligini yarata oladi deb o'ylayman. Har gal gullarga buyurtma berishganida dildan yayrab ishlayman. Chunki gullar jonu dilim. Barchani ham eng yaxshi ko'rgani bu gullar bo'lsa kerak albatta. Qarang, qanaqa chiroyli, nafis, ko'ngilga yoqadigan albatta gullarning ko'rinishi. Bular barchasi qo'l mehnati azizlar. To'qilgan gullar hammasi. To'quvchilik bu bir san'at albatta. To'qish
ko'zingizni quvontiribgina qolmay, to'qish bilan shug'ullangan insonlarni asab tizimini normallashtiradi, ruhiyatni ko'taradi, qalblarni nurafshon etadi azizlar. To'quvchilikka bo'lgan qiziqishingiz ortgan bo'lsa, albatta murojaat qiling. Bu meni YouTube, Telegram kanallarimdan havola azizlar. Albatta murojaatingizni kutaman.